Poytaxtimizning Uchtepa tumanida Obod mahalla dasturi doirasidagi amaliy ishlarga qat'iy kirishilgan. Aholi turar joy binolarini ta'mirlash, ijtimoiy infratuzilma tarmoqlarini yaxshilash borasida aytishga arzigulik misollar ko'p. Ayniqsa yoshlarning bo'sh vaqtini mazmunli tashkil etishga qaratilgan choralar amaliy natijalarda ham namoyon bo'lmoqda. Muxbirimiz tumanning 2-sektori hududida yigit-qizlarni sportga jalb qilish bo'yicha amalga oshirilayotgan xayrli tashabbuslar misolida mavzuni davom ettiradi. Poytaxtning Uchtepa tumanidagi obod manzillar soni yana bittaga ortdi. Bugun Birlik mahallasining ham aytishga, faxrlanishga arzigulik jihatlari ko'p. Gap shundaki, bu yer obod mahalla dasturi doirasida butkul o'zgardi. Hammasi odamlarga qulaylik yaratish yo'ldagi xayrli amallar. Ayniqsa bu kabi tashabbuslardan yoshlar juda mamnun. Sababi mahallada yoshlarni sportning ko'plab turlariga qamrab olish uchun yetarli sharoit yaratildi. Bitta futbol maydoni, workout va stol tennisi, shaxmat, shashka, 9 ta bolalar o'yingohi qo'yinki tanani chiniqtirish, jismoniy baquvvat bo'lish, eng asosiysi yoshlarning bo'sh vaqtini ana shunday foydali mashg'ulotlar bilan band qilish uchun imkoniyatdan unumli foydalanilgan. Sport masalan men uchun sog'liq bu. Futbol bolalari, o'yin maydonchalari, stol tennis va boshqa stollarni olib kelib, shashka shaxmat bo'yicha musobaqalar juda ham ko'p olib borilmoqda. Mahallalararo musobaqaga keldik biz. Sport maydonlari qurilgani yaxshi bo'ldi. Bolalar o'z vaqtini maroqli o'tkazishadi. Uchtepa tumani 2-sektor hududida 16 ta mahalla bor. Yoshlar soni ham salmoqli. Ular 24 ming nafardan ortadi. Deyarli barcha mahallalar obod qiyofaga kirgan. Qurilishda rejalashtirish va loyihalashtirish ishlarida sport maydonchalariga alohida dizayn bilan yondashilmoqda. Yoshlar kayfiyati va intilishlariga yangi ma'no mohiyat bag'ishlagan ushbu sport maydonchasini ochilish tadbirida ishtirok etar ekanmiz. Mahalla ahli ham o'z dil so'zlarini bizdan yashirmadi. 3-4 yil davomida mahallamda katta o'zgarishlar bo'ldi. Olam shumul yaxshi ishlar amalga oshirdi. Tashanda bu holatda joy edi bu. Mana hozir qarang, mahallamizga ko'rki ko'r qo'shildi. Obod mahalla dasturini ijrosini shu yerda ko'rib turibmiz. Mahalla hududlarida bolalar maydonchalari, sport trenajyorlardan iborat workoutlar, velo yo'laklar, odamlar dam oladigan o'rindiqlar, yashillikka burkangan gulzorlar tashkil etilyaptiki, bu yerga bir muddat kelmagan inson tabiiyki mahalla qiyofasini tanimay qoladi. Buni shu yerda istiqomat qilayotgan mahallani kechasi va bugunni yaxshi biladigan odamlar ham o'zgacha faxr bilan tilga olishmoqda.